bugungi darsimizda ishemik insultlar hamda ularni turlari haqida gaplashamiz demak ishemik insult bu o'tkir bosh miya qon aylanishini buzilishi bo'lib u miya to'qimasini ma'lum bir qismlariga yetarli miqdorda qon yetib kelmasligi hamda miya to'qimasini jarohatlanishi va o'limi bilan xarakterlanadi ishemik insult barcha insultlarni o'rtacha 75% ga yaqin qismini tashkil qiladi ishemik insultga olib keluvchi bir nechta sabab mavjud hamda ulardan ishemik insultlarni turi kelib chiqadi hamda hozir biz ularni birma bir ko'rib chiqamiz demak ishemik insultga olib keluvchi birinchi sabab bu emboliya hamda ushbu insultni turi embolik insult deb nomlanadi demak emboliyani o'zi nima emboliya bu qon tomir tizimini ichida normada uchramaydigan zarrachalarni embollarni suzib yurishi hamda tomirlarni berkitib qo'yishiga ya'ni okluziyasiga olib keluvchi jarayon hisoblanadi odatda embl bo'lib tromplar xizmat qiladi ushbu tromplar avvalgi darsimizda ko'rib chiqqanimizdek asosan yurak kasalliklarida hosil bo'ladi hamda qachondir yurak bo'shlig'idan chiqib qon doirasida suzib yuradi va ma'lum bir tomirni bo'shlig'iga tiqilib qoladi aytaylik bosh miya o'rta arteriyasiga ushbu tromp tiqilib qoldi natijada ushbu arteriya qon bilan ta'minlaydigan sohaga yetarli miqdorda kislorod va oziq moddalari yetib bormaydi va bu yerdagi nerv hujayralari dastavval jarohatlanadi keyin esa nobud bo'ladi demak embaliyaga olib keluvchi birinchi sabablarga tromblar deb yozib qo'yamiz hamda ushbu tromblar asosan yurak kasalliklarida kuzatiladi Emboliyaga olib keluvchi ikkinchi faktor bu ateroskleroz hisoblanadi ya'ni yirik qon tomirlarni devorida joylashgan ateroskleratik ya'ni xolesterindan iborat bo'lgan plakchalardir va bu yerda ushbu plakchalarni aytaylik ichki uyqu arteriyalari sohalarida joylashgan va ma'lum bir sababga ko'ra ushbu aterosklerotik plakchani bir bo'lagi uzilib ketadi hamda u ichki uyqu arteriyasi yo'nalishi bo'ylab miyaga yetib keladi va bu yerdagi ma'lum bir tomirni ya'ni old miya ya'ni old bosh miya arteriyasini to'sib qo'yadi natijada ushbu old miya qon bilan ta'minlovchi sohada ishemik insult kuzatiladi ishemik insultni ikkinchi sababi bu tomir devori trombozidir hamda insultni bu turi esa trombotik insult hisoblanadi trombotik insultni bu turida bir narsani hisobga olish kerak ya'ni trombotik insult mahalliy hisoblanadi chunki embalik insultda jarayon uzoqda joylashadi ya'ni ichki uyqu arteriyalarida yoki yurakda joylashishi mumkin hamda u yerdan ajralib chiqqan embl tomir bo'ylab yo'naladi va miyaga yetib keladi trombotik insultda esa jarayon bevosita miyani tomirlarida joylashadi misol tariqasida baziliar arteriyadagi atrosklerozni olamiz va mana shu atroskleratik plakcha qandaydir sababga ko'ra jarohatlandi deb hisoblaylik bizni atrosklerozga bag'ishlangan alohida videolarimiz bor hamda o'sha yerda biz bu jarayonni mexanizmini batafsil ko'rib chiqqanmiz shu sababli bugun biz atr plakchani jarohatlanish mexanizmiga unchalik to'xtalib o'tmaymiz demak aterosklerotik plakcha ma'lum bir sababga ko'ra jarohatlandi va natijada bu yerda kogulyatsion kaskad ya'ni qon evish mexanizmi ishga tushadi hamda bu yerda tromblar hosil bo'ladi va bu tromb bazilar arteriya tomiri bo'shlig'ini berkitib qo'yadi natijada arteriya vertebralis orqali kelayotgan qon bazilar tomir devorini ichidan o'ta olmaydi va bu yerda ishemik insult yuzaga keladi agarda Agar bosh miya tomirlarida aterosklerozni eng ko'p uchraydigan sohalarni oladigan bo'lsak ularga bazilyar arteriya sohasi bosh miya o'rta arteriya sohasi kiradi hamda ichki uyqu arteriya sohasi kiradi va aynan mana shu yerda ateroskleroz jarayoni ya'ni aterosklerotik plakchalar eng ko'p uchraydi hamda siz klinik amaliyotingiz vaqtida bu sohalarni doim yodingizda saqlashingiz kerak ishemik insultga olib keluvchi sabablardan yana biri bu yuqori arterial qon bosimidir yuqori qon bosimi asosan miyadagi mayda qon tomirlar uchun xavfli hisoblanadi hamda bu jarayonni tushunish uchun keling miyadagi kichik arteriyalarni kattalashtirilgan tasvirdan foydalanamiz demak avvalgi darsimizda aytib o'tganimizdek yuqori qon bosimiga javoban mayda qon tomirlarini devori kengayadi ya'ni qalinlashish bilan javob beradi va natijada ushbu qon tomirni bo'shlig'i kichiklashib qoladi va bu yerdan tabiiyki qonni a'zo va to'qimalarga yetib borishi qiyinlashadi va natijada ushbu sohadagi ya'ni o'choq sohasida ishemiya kuzatiladi va bu ishemiyani turini biz lakunar ishemiya deb nomlaymiz ya'ni e, ishemik insultni bu turi o'choqli yoki lakunar insult deb nomlanadi hamda so'nggi insultni turi bu suv havzasi tipidagi insultdir nega aynan suv havzasi buni hozir sizga tushuntirishga harakat qilaman buning uchun miyani frontal kesimdagi tasvirini olamiz normada miya tomirlarida qon oqimi yaxshi bo'lganda bu yerga qon yetarlicha miqdorda yetib keladi va qon miyani chuqur joylashgan strukturalarigacha yetib boradi ya'ni bu yerda joylashgan strukturalarigacha qon yetib keladi lekin agarda yirik qon tomirlarida ateroskleroz jarayoni kuzatiladigan bo'lsa masalan ikkita ichki uyqu arteriyasida ateroskleroz kuzatilsa bunda ushbu uyqu arteriyalarini o'tkazuvchanlik qobiliyati pasayadi tabiiyki miya to'qimasida qon aylanishi ya'ni miyani perfuziyasi ham kamayadi va bunda perfuziyani ya'ni qon aylanishini kamayishi tufayli miyani chuqur joylashgan strukturalariga yetarli miqdorda qon yetib kelmaydi va mana shu sohada suv havzasini eslatuvchi ishemik insult yuzaga keladi suv havzasi tipidagi ishemik insultni mana bu miyani transversal kesmasidagi magnit rezonans tomografda olingan tasvirimizda ham yaqqol ko'rishimiz mumkin ya'ni miyani mana bu sohalarida yuqorida aytib o'tganimizdek suv havzasi tipidagi ishemik insult yuzaga kelgan shunday qilib bugungi darsimizda biz ishemik insult uning turlari va kelib chiqish mexanizmini o'rganib oldik